Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana, sotuvda tayyor pritseplarimiz ham bor. Buni заказ asosida ham ishlab berdik. Buning швеллер i ichari tomonda bo'ldi. Yon tomoni aylangan holatda bo'ldi. Заказ asosida qilib berdik buni. Buning размер i 250 ga 140. Yangi bo'sh balonlarda bo'ldi. Tentlari bilan. Борт i 40 sm, решётка si 70 sm. Poldan 110. Tentlari bilan 11,5 million so'mga kelishdik buni. Qilib berdik. Заказ asosida qilib berdik. Rossiyaga borib kelaman dedilar. Taylari 76 lik буровой труба bo'ldi yine. 76 lik буровой труба hammasi. Risollar. Baquvvat. Bu yerda 250 ga 150 pritsepimiz bor yine. Baquvvat qilib yasalgan. Baquvvat qilib yasalgan. Narxina kelsak, narxini 9 million so'm qilib beramiz. Shu справка lari ichida bo'ladi. Парковка lari ichida. 1 tonna 600 lik qalin замок lari bilan. Ko'k цвет da bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Baquvvat qilib yasalgan, усиленный qilib. Devorlari qalin лист, ikkilik, крылья si ham qalin лист. Bemalol ko'taradi. Pollari ham qalin. Ikkilik лист larda risollari. Traktorning pritsepning risollaridan yine 76 lik буровой труба baquvvat qilib yasalgan, усиленный qilib 9 million so'm qilib beramiz. Mana bu yerda 2 2 2 metrga 130 balonlari hammasi yangi holatda, paket balonlar qo'yganmiz, paket ступица lar qo'yganmiz. Bemalol xizmatlaringizni qiladi, xudo xohlasa. Devorlar ikkilik qalin лист larda, pollar ham ikkilik qalin лист larda. Ichi tashqarisi полностью герметика bo'lgan. 40 santimetr борт i, решётка si 70 santimetr. Lekin Damaz risollarda baquvvat qilib yasalgan, mana, усиленный 76 lik буровой труба. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Narxini 8 million qilib beraman shuni. Парковка lar ichida. Парковка lar ichida, shu справка ichida bo'ladi. Mana bu yerda mol pritseplarimiz bor. Mol pritseplarimizni борт i 50 santimetr buning, решётка si 63 santimetr, poldan 110. Yangi balonlarda yangi ступица lar qo'yilgan, усиленный qilib yasalgan mana 76 lik буровой труба. Pollari yog'och bo'ladi. Pollari 14 to'rtlik yog'och. Qalin yog'ochlarda 1 tonna 600 lik qalin замок lari turishini xudo xohlasa 10 million so'm qilib beraman. Парковка lar ichida, shu справка si ichida. Xohlasalar шаровой desalar, шаровой qilib beramiz ichida. Bemalol. Oldi qismi chiqib turadi. Orqa qismi ham yog'och bo'ladi. Kimi shunday prinseplarimiz, sifatli baquvvat prinseplarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Борт lari оцинковый holatdan qurib turibmiz. Yana борт lari оцинковый lari ham bor. Борт lari оцинковый variantlarimiz ham bor yana. Xudo xohlasa ulardan ham chiqadi, xudo xohlasa. Baquvvat qilib yasab turibdi. Заказ qilaverasiz. 240 ga 140, 2 metra 130, 230 ga 130 bemalol заказ berishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa kelishtirib, arzonroq narxda qilib beramiz. Sifatlatib, baquvvat qilib. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Manzilimiz Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqali ko'l mahallasida. Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqali ko'l mahallasida. Kelishtirib, xudo xohlasa ko'nglingizdagi yetib narxlarini qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa.